Yo'llaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadiya etdi qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar. Hanuzgacha ovoraman o'zim bilan, mol dunyoga boqaverdim ko'zim bilan. Kech bo'lmasa bitta shirin so'zim bilan, men onamni hali rozi qilganim yo'q. Bazmu Jamshid ichra shuncha kunim o'tdi, u chorlasa bormay qancha tunim o'tdi. Tomog'imdan tilga ko'chmas unim o'tdi, men onamni hali rozi qilganim. Chin mehrni tashlab dunyo tomon ketdim, sog'intirib gul qalbini vayron etdim. Mana bugun xatolarim anglab yetdim, men onamni hali rozi qilganim. Mustv.net taqdim etadi. Har bir istagimning chorasi
jonini otgan, dard cheksam o'ltirib yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, har bir istagimning chorasini topgan. Menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda o'ltirib yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Gap tegadi men yomon bo'lsam, keyin qanday yashab boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Bugun eng chiroyli gullarni olib, qo'liga berayin ketsin quvonib. Axir yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Muz.net yulduzlar bilan yaqinroq. Assalomu alaykum. Betakrar Allohning fayzli oqshomining sodiqlari, sohiblari, fayzli xonadonlarning aziz mehmonlari. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Gulsaraxon onajon. Onajonimiz bugun eng baxtli onlari. Onajon, assalomu alaykum. Yoshini ko'pini ko'ring. Rahmat. Rahmat. Fayzli oqshomning aziz mehmonlari, bugun xonadon bekasi, xayrli oila sohibasi, bu yoshning egasi bo'lgan Gulsaraxon onajonimizni 65 yoshlarni nishonlash maqsadida nurli xonadonlarga tashrif buyurdik. Onajonim, Valabut ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni davramizda Makkaga taklif qilamiz onajon. Shahzoda marhamat onamizni yo'l olasiz davramiz markaziga. Yuzlardan iymon nuri yog'ilgan onajon, assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni juda ham baxtli ayol ekansiz. Qarang, sizga shunaqa chiroyli farzandlarni, nevaralarni Allohim ato etibdi. Ilohim mana shu yuzingizdan iymon nuri hech qachon arimasin. Sog' bo'ling, joningiz sog' bo'lsin. Sizni 18 yoshingizdan muborakbod etish uchun pahlavon o'g'lonlaringiz, biridan biri chiroyli qizlaringiz nomidan muborakbod etamiz. Onajon, kutdingizmi shunaqa syurprizni?
qilmagan edingiz. Farzandlar sizni xursand qilish uchun anchadan buyon harakatda, onamizni xursand qilib, ko'ngillarni ko'taring deb. Sizni qilgan mehnatlaringiz, tortgan zahmatlaringiz uchun bu hech narsa emas, eng arzimas sovg'a deb qabul qilasiz. Bularning oldida hay ezgu niyatlari juda ham ko'p. Sizni haj va umra safarlariga yuborishga qodir qilsin o'g'illaringiz Allohim. Mana shu qizingiz ham tushgan joyda aziz mukarram bo'lsin. Ikki yoningizda turgan ikki kelinchagingizning xizmatlarini ko'rib, hurmatlarini ko'rib, chiroyli qarishlik nasib etsin onajon. Sizga farzandlaringiz nomidan, xususan Shahzodaxon nomidan chiroyli, sog'inchli dilizxonlarni yetkazib qo'yamiz onajon. Onajon, bugun qoshingga keldim. O'sha hovlijondek qadrdon, ko'rpachangdek to'shaldi ko'nglim, yuragimdek ushatildi non. Hech so'z demay bag'ringga botsam, hayot isi keladi sendan. Bilsang meni senchalik mahkam hali hech kim quchoqlamagan. Turmush, ro'zg'or g'urbatlaridan panoh istab kelaman yana. Tashvishlarni ko'ksimga to'kkan men nodonni kechir jon ona. Bezillayman tong otishidan, kerak payti otmagan nomard seni tashlab yana tong bilan tashvishlarga qaytmoqligim shart. Yana toshdek otar meni tun, yana yugur, yana chop har yon, har zamon bir yig'ilib kelish uchun onamni sog' asra xudojon. Farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Ularning huzurlarini, rohatlarini ko'rish nasib qilsin onajon. Bugun onajonimizni shukrona kuni arafasida yana bir xolajonimiz Gulchehraxon xolajonimizni ham tug'ilgan kunlari nishonlanar ekan. Qaysi xolajonimiz? Sizmi xolajon? Sizni ham tug'ilgan kunlaringiz qutlug' bo'lsin. Mana bir necha kun o'tdi. Men sizni ham tug'ilgan kuningiz ekan. Sizni ham qutlaymiz va siz uchun chiroyli guldastamiz bor edi. Qani bolajonlar? Onamizning guldastasi. Xolayam ikkinchi ona deyishadi. Mana sizga ikkinchi onaligingizni bildirib, farzandlar, jiyanlaringiz sizga sovg'a qilishibdi. Aziz xolam, ona yuzligim, siz meni shahloyu qora ko'zligim, onamning yonida parvona o'zingiz, qalbimga yaqindir aytgan so'zingiz. Onam ham xotirjam borligingiz uchun, doimo duoda sog'ligingiz uchun, jiyan mast, bolam deb quvnaysiz har dam. Yaxshiyam xolajon, siz borsiz har dam. Xolajon, siz ham sog' bo'ling. Opa-singillar birgalikda uzoq yillar chiroyli hayot kechirish nasib etsin. Hamma onajonlarimiz uchun, mana shu davrdagi hamma onajonlarimiz, mana shu chaqaloqlarni ko'tarib yurgan yosh onajonlarimiz uchun ham chiroyli musiqani taqdim etamiz. Hammani bayram vaqtiga taklif qilamiz. Marhamat. Kattalardan duo oliningda. Kattalardan kelgan. Assalomu alaykum. Men ko'rganim Allohim ziyoda bo'lsin. Boringizga shukr, boringizga shukr. O'zimni tabrikladim jonim ukam, jigarim. Meni siyosat tog'im. Allohim. Kadagan, siz yursiz, omonmisiz? Siz bo'lsangiz bo'ldi menga. Orifjon, nima? Orifjon. Kim esan? Kel. Vallahi yurt ellarimiz tinch olsun. Mahalla köy tinch olsun. Ota onamdan qolgan yodgor jigarlarim, singillarim. Allohim men ahvolimga shular sog' salomat, bola chaqalariga elga olib, qo'shganiman qo'shaqarib, boqqan nevara chevaralarini to'rlarida o'tirib, duolarni qilib, hojilarga borib, yosh kunlarda bir-birimiz bilan ko'rishganda mehrim osmoncha, boshim undan ham ziyoda bo'lib, to'lib toshib turaman ularni ko'rganimda. Hamisha qo'sha ko'risha bo'lib, jigar bag'irlar birga-birga ko'rishlikni Alloh nasib aylasin. Bolalarimga hammasiga baxt taqdi butun bo'lib bola chaqasiga bosh olsin. Ular qo'ylarda bizdan boshqa shu to'rlarda o'tiraylik. Biri 65da, biri 50da bunaqa yoshdan yana ikkita uchtasini ko'raylik bo'ladi. Allohim yana shunday
tinch bo'ling, jonim omon bo'lsin, baxtimga. Uchala rasm yo'q qo'yamiz endi. Endi onajonlarimizni chiroyimizni qilamiz. Yusuf onajon. Marhamat, joni jigarlar, farzandlardan birgaliklarni saqlab beringlar. Shundagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxti davlat, boshi alanga yangrar dilxiroj. Qarisadek yoyib o'ynasin onam. Qarisadek yoyib quloq, o'ynasin onam. Endi yana chiroyli bo'lib davramiz markaziga turib olasizlar. Onajon, davramiz markazi bugun sizniki. Marhamat. Birga turadilar aka. Shahzoda ham o'g'illari birga turadilar. Kelinglar. Kelin qizlar. Onajonimiz umrlari uzun bo'lsin. Farzandlarini baxtini ko'rsin. Endi aziz mehmonlar, tinchlik saqlab olamiz. Endi aziz mehmonlar, bugungi ulug' ayyomda shu xonadonning qiroli, xonadonning ustuni bo'lgan otamizni ham bir yodga olib o'tamiz. Allohim bu dunyoning bersin, Allohim. Dadajon, tark etaman bir kun dunyosin, kechib bo'lgach hayot daryosin, zabonimdan tushmaydi yosin. Dada, sizni sog'inganimdan hasrat tog'i birdan qulaydi, til duoga duo ulaydi, qalb bog'imda iymon gullaydi. Dada, sizni sog'inganimdan meni dardlar qilolmas ermak, go'dakmasman tinglashga ertak, xotiramga tushan chin erkak. Dada, sizni sog'inganimdan 3 ta farzand ulg'aytirgan zot, Firdavsda bo'lsin deyman shod, yodga tushar lafzi halol zot. Dada, sizni sog'inganimdan hayot ekan ulkan imorat, hasrat va shodlikdan iborat, qilarman qabringiz ziyorat. Dada, sizni sog'inganimdan qalbim yonib, yurak kuyadi, kentlik ko'nglim sog'inch tuyadi, ko'zlarimdan yomg'ir quyadi. Dada, sizni sog'inganimdan hayot meni qattiq eladi, dard shamoli hanuz yeladi, bolalikka qaytgim keladi. Dada, sizni sog'inganimdan hanuz yurak bag'rim o'yaman, g'iybatlarda yig'lab qo'yaman, choponingiz hidlab qo'yaman. Dada, jonim dadam, sizni sog'inganimdan tizzangizga o'tirib olib, nobod yurtim og'zimga solib, hayol ketar yoshlikka olib. Dada, sizni sog'inganimdan ozdir sizday qalbi oftoblar, yordamda siz qilgan xitoblar, ovutar siz tutgan kitoblar. Dada, sizni sog'inganimdan ovozingiz istar
qulog'im, bir luqma o'tkazmas tomog'im, shu uyga tortadi oyog'im. Dada, sizni sog'inganimda iforingiz qo'msar dimog'im, ash'or bitsam titrar barmog'im, suratingiz o'par dudog'im. Dada, sizni sog'inganimda. Allohim otajonimiz oxiratlarini obod qilsin, u dunyoliklarni bergan bo'lsin. Endi onamiz baxtlilarga sog' bo'lsin. Uzoq umr ko'ring onajon, farzandlarni baxtini ko'ring. Sizga endi hamma rohat, farog'atni siz ko'ring endi onajon. Bu qarang qanday chiroyli sovg'a. Ancha-muncha odamning hayoliga kelmaydigan chiroyli sovg'ani sizga ravo ko'rgan o'g'illaringizdan, qizlaringizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Ukalarim baxtlilarga onalar sog' bo'lsin. Endi onajonimizga bugungi baxtli kunida yana ham baxt, quvonch ulashish maqsadida onajonimizga eng chiroyli sovg'amizni topshiramiz. Hammalar olqishlab turasizlar. Onajonimizni qirolichaga aylantiramiz. Oilada bunday maqom bitta o'zi malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bo'lar, mani barimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bo'lar, mani barimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, yomon bo'lsam kerakman kimga o'zi, do'stlarim chekkada tursin. Onajon, qulluq bo'lsin. Juda ham chiroyli qirolicha bo'ldingiz. Uzoq yillar mana shu qirolichalik unvonida taxt-ravonda o'tirib, odilona chiroyli hayot kechirish nasib qilsin. Ikki yonida yurgan kelinlaringiz xizmatingizni qilib, duoingizni olishsin ilohim. Ikki dunyo saodatiga erishsin. Chiroyli qizimiz Shahzodaxonam tushgan joyida aziz bo'lsin. Shahzodaxon, sizni ham tabriklaymiz. Bugungi onajoningizni shukrona kuni bilan sizlarga yaxshi qiz tarbiyalagani uchun, shunaqa pahlavon o'g'illarni tarbiyalagani uchun, mana shu ikki qizni qanotiga olib, o'zidek yaxshi ayol qilib tarbiyalayotgani uchun onajon sizga qulluq bildiramiz. Sog' bo'linglar. Endi onajonimizni tabriklash uchun xonadonning aziz mehmonlari Gulchehra xolamiz bilan Mehrijoxon ayamizga so'z beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarim, mehmonjonlar. Bugungi mana Gulsorayamning xonadoniga hammamiz xush kelibsiz. Hammamiz Gulsorayamning bugun tavallud kunlari ekan. Eng avvalo farzandlarini shunaqa chiroyli tarbiyalabdi. Allohga shukr ayab, tanjolingiz omon bo'lsin. Uzoq umr ko'ring. Endigi tabrikda haj safarlarga bo'lsin. Xudo xolasa, Allohim chaqirsin. Bunaqa chiroyli narsani, g'oyani qilgan o'g'il qizlaringizni baxt taxtini bersin. Shahzodaxonam tanjonlari sog' omon bo'lsin. Dunyodagi barcha ezguchi yaxshi tilaklar bugun sizga bo'lsin. Hamma shu yerda o'tirganlarni ham farzandlarini Allohim kamolini ko'rsin. Shunaqa chiroyli davrlarda ko'rishib, birgalikda xursandchilik bilan yurishlikni Allohim nasib o'zi aylasin. Aya, men sizga oson yengil bo'laylik. Ilohim bolalarimizni hammamiz baxt kamolini ko'raylik. O'ktam opamga ham Alloh ko'zlariga nur bersin, tanjoni sog' omon bo'lsin, baxt kamolini ko'rsin bolalarimiz.
aka yoshdan umri uzoq rizqi tan joni sog' bo'lsin. Hamisha qatorimizdan xato bo'lmaylik. Bolalar ham qo'shganimdan qo'sha qarisin, bolalarning orzu havasini ko'rsin. Yanagi yillarga Xudo xohlasa shu opamni hajidan kelganlarni kutib olaylik. Allohim katta panjablarga shifo bersin. Hamisha qatorimizdan xato bo'lmaylik. Bahlar to'ylarda, tug'ilgan kunlarda to'planib yuraylik. Hammalaring xush kelsinlar. Rahmat ayjonlar, biz ham yaxshi aylarga qo'shilamiz va sizlar uchun chiroyli musiqa taqdim etamiz. Faxriddin keling. Onajon daramiz magazga qo'yinglar. Sizgacha bundan ham chiroyli savollar bor. Hammamiz olqishlab, bolajonlarni chekiga olib turamiz. Kichiklarni ovoylar bolajonlarni. Onajonimiz uchun eng chiroyli sovg'a marhamat kutib olamiz. Ishlariga sig'mayapti. 7-farakda uchib yuribdi. Onajon xursandmisiz? Qarang, sizni farzandlaringiz juda ham yaxshi ko'rishar ekan. Eng chiroyli sovg'alarni sizga ravo ko'rishdi. Endi onajonimizni tabriklash uchun Hayitvoy aka bilan Soyitjon akalarga so'z beramiz. Kelinglar mehmonlar. Kelinglar. Alhamdulillah, shukr. Ota shunaqa umrda uzoq umr beradi. Hamisha bo'lsa, uzoq umr beradi.
Davramizni markaziga yana turib olasiz. Gulchehra xonamiz bilan endi so'z navbatini mana shu chiroyli bayramni tashkil qilgan o'g'il qizlarga, kelinlarga so'z beramiz. Kelinlar ukalarim. Onajonimiz uchun bizotimizdagi bor dur javohir so'zlarimizni izhor qilamiz. Kelinlar. Shahzoda kelinlarni, aka-ukalarni olib kelasiz. Alo, G'ayratjon, biz xizmatdamiz. O'chirib qo'yapsiz. O telefon esida turibdi. Sen telefon qilib beraverasiz. Gruppaga yozib qo'ygin, gruppang bormanda. Telefon zanit deb qo'ygin, yo'q. Onam har doim shu yonimda baquvvatim, hali endi ham kuch-quvvatim ko'p turing, duoyimni qilib turing, buyamay qo'yib bering. Eplab olaman. Sog' bo'ling, hamisha baxtli bo'ling. Bajonim, doimo baxtimizga sog' bo'ling. Bir uylarni to'g'rida duoga o'yingiz bo'lib o'tiring. Doimo sog' bo'lib yuring. Endi gapirmagan. Sizni juda yaxshi ko'raman. Men yuzga kirganimda meni so'kib yuring orqamdan. Quvlab yuring. Buvajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib yuring. Bu baxtimizga sog' bo'ling. Ko'p yoshlarga kirib, yuzlarga kirganingizda ham biz so'kib yaxshi yuring. Mikrofonim qolib ketdi. Ikkinchi onam tabriklamoqman. Opa, baxtimizga sog' bo'ling. Siz ham ayolga qilgan tilagimday yuziga kirganimda qutlab yuringlar. Hali esingizda bor, chimbolik yaxshiroq qutlab yuring. Yuzga kirsa. Bujonim hamisha baxtimizga sog' bo'ling. Uyimiz to'g'risida duogo'yimiz bo'lib o'tirish nasib qilsa, yana shu kunlarga, hojilarga borib kelish ilohi nasib qilsin. Bolalarimizga bizni vaqtga borimiz ko'rish sizga nasib qilsin. Biz hamma yoshlarga zam qo'shilamiz. Kelgan xo'janim ham ta'minlari bor ekan. Opajonim. Onamdek bo'lgan opajonim. Hammasini baxtiga sog' bo'ling. Iloyim yuzlariga keling. Shu ko'palab boqqan nevaralaringizni rohatini ko'ring. Chevaralarda boqing iloyim. Yaxshi kunlarda ko'rishingiz hammamizga yaxshi kunlarda ko'rishsin. Bugungi tavallud topgan kuningiz bilan chaqalingdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammamiz tinch o'laylik. Bolalaringizni baxtga molini ko'rib yuring. Hech qachon kasal bo'lmang. Qarindoshlik yaxshi, chin qo'shnilik, yaqin qo'shnilik bundan ham yaxshi. Kelin qo'shni opamiz ham boshida turibdi. Kelin opamiz. Qo'shni jon qo'shni ekan. Doimo baxtimizga sog' bo'ling. Uzoq umr ko'ring opa. Bolalaringizni orqa havasini ko'ring. Yana yiliga Xudo xolisa, yana yiliga mas'ul mana shu Duraydan kelgan hojilarga boring. Mana qilib chiqib boraylik. Ko'z tegmasin, baxtli xonadon, fayzli xonadonga ko'z tegmasin iloyim. Endi sizlarni raqsga taklif qilmayman. Hozir bitta qisqali o'yin qilamiz. Mana shu o'yin o'ynab kayfiyatni ko'tarib olgandan keyin hamma raqsga. Hozir mana yigitlarimiz tayyorlash. Onajon, o'zi o'ynaysin, o'zinglar ham. Bo'ldi. Ola bo'ldi. Bo'ldi.
jigarlaringiz, farzandlaringiz, hamma yaqinlaringiz sog' salomat bo'lsin. Qo'lim ochib nido qilay o'zingga. Tinglasang bas ohu nolalarimni, ishonchim yuksakdir qudratlaringga. Robbim, bemor qilma yaqinlarimni. Boshlari yostiqqa tegib qolmasin, bemorlik qaddini egib qolmasin, dunyolardan butkul bezib qolmasin. Robbim, bemor qilma yaqinlarimni. Bu o'tinchdir senga yo'q qo'ymadim shart. Buyuklar buyiga o'zingsan-ku mard. Kundan kun angladim sog'lik oliy baxt. Bemor qilma Robbim yaqinlarimni. Ular mening jonimdagi jonlarim. Ular bilan go'zaldir har onlarim. Ular kasal bo'lsa yomon hollarim. Robbim, bemor qilma yaqinlarimni. 5 kunlik dunyoda yurib salomat, o'ynab kulishsinlar bearmon har vaqt. Duolarim o'zing angla ijobat. Robbim, bemor qilma yaqinlarimni. Yashasinlar panohingni ostida. Sog'i yurishsin tuprog'ingni ustida, o'zing asra g'animlarning qasdidan.
Robbim bemor qilma yaqinlarimni. Onajon hech qachon bemorlik nima bilmaylar, doim sog' yuringlar. Hamisha xonadoninglarda yaxshi kunlar bo'lsin. Chiroyli oylarda, yaxshi kunlarda yana uchrashguncha omon bo'linglar. Sizlar bilan onamga sovg'alar xasijatkorlari birga bo'ldik. Chiroyli davrlarda yana uchrashguncha omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Onajon, shunaqa chiroyli sovg'alarni sizga ravo ko'rgan, sizga ilingan farzandlarni bitta duo qilib berasiz. Avvalo shukur sizlar, jon jigarlarim, botlaringga shukur. Shunchalik tashkil qilgan o'g'il qizimga rahmat. Allohim shu bizni xursand qilish uchun kelgan shu bizga, shu yigitlarga hamisha tana joni sog', yaxshi kunlar bundan ham ko'p bo'lishdi, omadini berishni so'rayman. Jigarlarimga ham hamisha tinchlik, xotirjamlikda, bola chaqalaringni rohatini ko'rishlikdan, sizlarni xursandchiliklaringni birgalikda ko'rishga menga ham nasib qilsin. Allohim hamisha yaxshilik kunlarda, shunaqa kunlarda ko'rishib yuraveraylik. Bunaqa kunimiz ko'p bo'lsin. Sizga ham rahmat, tanajoningiz sog' bo'lsin, bolalaringiz baxti kamolini ko'ringlar, yigitlarni baxti kamolini bersin. Rahmat Allohim. Hamisha yaxshilik kunlar ko'rishinglar. Rahmat. Shukrlar. Xushvaqt bo'linglar. Keyingi safar Xudoso onajonimizni har safarlardan kelganda birgalikda kutib olish hammamizga nasib qilsin. Allohim ana shu kunlarga yetkazsin. O'g'illaringiz dastkoriga baraka bersin. Mana shu qutlug' xonadonda faqat bayramlar bo'lsin. Omon bo'linglar. Qani uyga kiradiganda. Kechiksam xizmatu safardan, yo'limga intizor ko'zlari, dunyoda eng shirin asaldan, shirinroq onamning so'zlari. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan, onamning bir parcha jonidan, mening ham bir jonim yaralgan. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan, onamning bir parcha jonidan, mening ham bir jonim yaralgan. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Allohdan so'rayman erta kech, panohingda asra deb onamni.
kuchim yo'q onamsiz mening hech ijobat qilganda duomni onajon sizsiz-ku jannatim el uzra topilgan hurmatim onajon sog' bo'ling doimo aytmoqqa cheksizdir rahmatim yetti falakka nolishim yetsada baribir g'am emas onam bor hal bo'lar har ishim omadim hech kimdan kam emas yetti falakka nolishim yetsada baribir g'am emas onam bor hal bo'lar har ishim omadim hech kimdan kam emas onajon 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 omadim hech kimdan kam emas mehribonim onajon o'g'lingiz hech kimdan kam emas onajon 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 omadim hech kimdan kam emas mehribonim onajon o'g'lingiz hech kimdan kam emas